28 dekabr kuni sahifalarimizda e'lon qilingan mazkur videolavha va maqola ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Bu materiallar chop etilishidan oldin bizga kelib tushgan murojaat bo'yicha markazda saqlanayotgan muhojirlar bilan aloqaga chiqdik va ular bilan video qo'ng'iroqlar orqali suhbatlashdik. Yana o'zbeklarimiz U yerda saqlanayotgan o'zbekistonliklar ismi sharifi sir saqlanishi sharti bilan markazdagi holatni video qo'ng'iroqda ko'rsatishdi. BBC o'zbek xizmati tasarrufida saytda nashr etilganlaridan tashqari 20 ga yaqin audio yozuvlar, fotosuratlar va video ko'rinishlar bor. Biz ikkinchi tomon bilan bog'lanib vaziyatga izoh olish maqsadida rasmiy saytlarda ko'rsatilgan telefon raqamlariga bir necha bora qo'ng'iroq qildik. Assalomu alaykum. Siz Tashqi mehnat migratsiyasi agentligiga murojaat qildingiz. Abonentning ichki nomerini kiriting yoki operator javobini kuting. Xizmat ko'rsatish sifatini yaxshilash maqsadida sizning qo'ng'irog'ingiz yozib olinadi. Kechirasiz, hozirgi paytda bo'sh operatorlar mavjud emas. Ko'rsatilgan telefon raqamlarining birortasida qo'ng'iroqlarimizga javob berilmadi. Maqola va videolavha chop etilgandan so'ng, O'zbekiston rasmiylari dam olish kuni bo'lishiga qaramay, tezkorlik bilan o'z munosabatlarini e'lon qildilar. 29 dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi Mehnat vazirligi Sankt-Peterburg shahridagi mehnat migrantlari bilan bog'liq holat yuzasidan bayonotini e'lon qildi. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi mazkur vaziyatni o'rganib chiqib, qator faktlarning yolg'onligini aniqladi, deyiladi bayonotda. Matn so'ngida qoldirilgan telefon raqamiga bayonot e'lon qilingandan so'ng ham bog'lanishning imkoni bo'lmadi. 30-dekabr kuni O'zbekistonning Sankt-Peterburg shahridagi bosh konsulxonasi, Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi, Tashqi mehnat migratsiyasi agentligining vakolatxonasi xodimlari Krasnoselskiy tumanida joylashgan migrantlarni vaqtinchalik saqlash markazida bo'lishgan. Tashrif natijasi o'laroq 31-dekabr kuni Tashqi ishlar vazirligi konsullik huquqiy departamenti vaziyatni nazoratga olingani haqida axborot bildirdi. Biz 31-dekabr kuni Sankt-Peterburgga borib, Krasnoye Selo rahbariyati, Migratsiya agentligining Sankt-Peterburgdagi rahbari va tutqun muhojirlarning bir nechtalari bilan suhbatlashdik. Biz Krasnoye Selo spetsprioyomnikida nimalarni ko'rdik? Markazda oylab saqlanayotgan o'zbekistonlik muhojirlarning qaysi shikoyat va da'volari tasdiqlandi-yu, qaysilari tasdiqlanmadi? 31-dekabr kuni Sankt-Peterburgdagi Krasnoye Selo chet el fuqarolarini vaqtinchalik saqlab turish markaziga Migratsiya agentligining Sankt-Peterburgdagi vakili hamrohligida bordik. Markaz rahbariyati va u yerda saqlanayotgan 4 nafar muhojir, 3 ayol va 1 erkak bilan suhbatlashishga muvaffaq bo'ldik. Markazga oldindan rejalashtirilmagan tashrifni tashkillashtirishda Migratsiya agentligining Moskvadagi va Sankt-Peterburgdagi vakillari ko'maklashdi. Binoga jurnalist emas, shaxsiy tashrif sifatida qayd bilan kirilgani uchun xonalarni ko'zdan kechirish, muhojirlar bilan ommaviy uchrashish, ko'rgan yoki gaplashilgan suhbatlarni tasvirga yoki boshqa biror tarzda yozib olishga ruxsat berilmadi. Bizni Krasnoselskiy tumanida joylashgan migrantlarni vaqtinchalik saqlash markazining boshliq o'rinbosari Galina Zagrodnaya qabul qildi. Galina Zagrodnaya muhojirlarning BBC'ga shikoyati ortidan telefonlarning olib qo'yilganligi, peridachilar qabul qilinishiga taqiqlar qo'yilganligi va bu taqiqlar tashrifimiz oldidan bekor qilinganligini bildirdi. Ovqat uchun muhojirlarga kishi boshiga 600 rubl ajratilishi, agar ovqat ma'qul bo'lmasa, yaqinlari keltirishi mumkinligi yoki o'zlari pishirib yeyishi uchun xonalarning har birida elektr choynak va plitalar borligi bildirildi. Har bir qavatda televizor va shaxmat shashkalar bor. Baribir bu yer sanatoriy emas. Bor yo'g'i deportatsiyagacha vaqtinchalik saqlab turiladigan joy, deya ta'kidladi mas'ul xodim. Markazda saqlanayotgan muhojirlarning da'volarini barchasini so'radik. Keksa yoshlilar va kasallarning saqlanishi tartibi haqida tibbiy yordam ko'rsatish punkti borligi, unda shifokorlar va feldsherlar ishlashi, zarur dori-darmonlarning yetarli ekanligi aytildi. Markazdagi muhojirlar bizga yuborgan suratlar orasida chakka o'tgan shift suratini ham ko'rgan edik. Bu surat bo'yicha bunaqasi bizda yo'q. Boshqa joydan olingan suratni yuborishgan bo'lsa kerak, dedi rahbar o'rinbosari. Markazda saqlanayotgan 3 nafar xotin-qizlar bilan suhbatlashdik. Ular markaz haqida iliq fikrlarini bildirishdi. Hammasi zo'r, sharoitlar yaxshi. O'zbekistonda gaz, svet yo'q. Bu yerda esa bor. Xonalar issiq. Biz kuni bo'yi bekormiz, yeb-ichib, maza qilib yotibmiz, deya maqtashdi ayollar.
Ular muammo faqat ovqatlarning sifatida ekanligini aytishdi. Ayollardan biri esa ichki nizolardan shikoyat qildi. Ichimizda mamaroza bor, hech kimga tinchlik bermaydi. O'zi Dubaydan deport bo'lib kelib qolgan. Og'zi shaloq, xotinlarga kun bermaydi. Hammani pulga sotib olaman deydi. Shuni boshqa joyga o'tkazishmi, biror yo'lini ko'rishsa deya shikoyat qildi bir ayol. Rahbar o'rinbosari markazga tungi klublarda qo'lga tushgan xotin-qizlar ham keltirilishini, ular ham hujjatlari hal bo'lib vataniga yuborilguncha shu yerda saqlanishini bildirdi. Yigitlardan esa faqat bir kishi bilan gaplasha oldik. Hamma savollarimizga bu muhojir markazni maqtab, muhojirlarning o'zini tarbiyasizlikda ayblab javob berdi. Bizdan xabar olib turishadi. Sizdan oldin konsul, Moskvadan vakil keldi. Shu vakillar bizni ko'rgani, muammolarimizni hal qilgani kelishgan. Muhojirlar bo'lsa, ularda yomon so'kdi, yomon ish bo'ldi. Bular yaxshi, menda qon bosimi bor, davolashyapti. Bu yerda hammasi yaxshi. Klapa bo'lsa, chaqqan izi bo'lishi kerak-ku. Mana hech qayerimda iz yo'q, deya kiyimlarini ko'tarib ko'rsata ketdi yigit. Men Sankt-Peterburgga borgunga qadar video qo'ng'iroqlarda ko'rganlarim, muhojirlarning shikoyatlari haqida so'radim. Yigit tinmay yuqoridagi gaplarni takrorlayverdi va oxirida o'sha gaplar gapta opa deb javob berdi. Tashrifimiz yakunlangani bilan Krasnoye Selodagi muhojirlarimizdan shikoyatlar kelishi hali to'xtagani yo'q. Manbalarimizga ko'ra, u yerdagi shikoyatchi migrantlarning 2 nafari haligacha izolyatorlarda qolmoqda.